bir donishmandning huzuriga hadib ishlari yurishmagan, uylan olmagan bir bo'ydoq yigit kelib, donishmandga dardini daston qilib shikoyat qila ketibdi. Shunda donishmand yigitga ikkilarni ikkida ishga sol deb maslahat beribdi. Ikkilarni ikkida ishga solgan yigitning ishlari yurishib, to'yi ham tez kunda bo'libdi. Boshi ikkita bo'lib, ipsiz bog'lanib, baxtli taxtli bo'lib ketibdi. U ikkilar nima deysizmi? Ikkidan murod ikki qo'l, ikki oyoq, ikki ko'z, ikki labdir. Ikkida ishga sol degani esa tungi soat 2, ya'ni tungi soat 2 da ko'rpanga jafo qilib o'rningdan tur. Ikki oyog'ingni yerga qadab, ikki rakatdan namoz o'qi. Ikki ko'zingdan tinmay yoshlar to'k. Ikki qo'lingni ochib, ikki labingni pichirlatib, til va dil ikkisini ishga solib, astoydil Allohdan so'rasang, Alloh albatta so'raganingni beradi.